Tuzli bodring haqidagi tushni qanday talqin qilish kerak? Ko'pchilik tuzlangan bodringlar homiladorlikni orzu qiladi deb o'ylashlari mumkin, ammo bu holatdan uzoqdir. Bu ramz ko'pincha odamga ko'z yoshlari, achchiq va muammolarni va'da qiladi. Undan tiklanish juda qiyin bo'ladi. Nega ayollar tuzlangan bodringni orzu qiladilar? Agar ayol tushida tuzlangan bodringni orzu qilgan bo'lsa, u hafsalasi pir bo'ladi. Ko'pincha bunday ramz nafaqat qayg'uli voqealarni, balki moddiy yo'qotishlarni ham anglatadi. Agar tush ko'rgan odam kasal bo'lsa va u tuzlangan bodringni orzu qilgan bo'lsa, u tez orada tuzalib ketadi. Yolg'iz ayol bu ramzni orzu qilganda, u tez orada o'zining turmush ortog'ini uchratadi. Tushda tuzlangan bodring bor, maqtash. Bozorda tuzlangan bodring sotib olish yolg'ondir. Qarz olmang yoki pul tikmang, ular qaytib kelmaydi. Agar tuzlangan bodring odamni orzu qilgan bo'lsa, agar biror kishi tushida tuzlangan bodringni sotsa, u kutilmagan foyda oladi. Tushda tuzlangan bankani ko'rish sayohat paytida ehtiyot bo'lishingiz kerakligini anglatadi. Baxtsiz hodisa yuz berishi mumkin. Agar tush ko'rgan odam bodringni sumkada olib yursa, uni nafaqat professional sohada, balki shaxsiy hayotida ham jiddiy muammolar kutmoqda. Do'stlar va qarindoshlar bilan tushida bodring bor, ular bilan janjallashish. Bunday tushdan so'ng g'ayratingizni motadil qilish va janjal bilan yakunlanishi mumkin bo'lgan qizg'in munozaralarga qo'shilmaslik yaxshiroqdir. Tushdagi bodringni tashlash, eski muammodan xalos bo'lish, qo'shnilarga ular bilan munosabatda bo'lish sizning nopok nayranglarga. Tuzlangan bodringni orzu qilgan, bu xafagarchilik, ko'z yoshlar va g'azablanishni bashorat qiladi. Bunday tush moliyaviy muammolar yoki hatto qashshoqlikning boshlanishini va'da qiladi. Agar tushingizda tuzlangan bodringni orzu qilgan bo'lsangiz, unda yaqin kelajakda siz kasal bo'lib qolasiz, zaiflik yoki bezovtalikni boshdan kechirasiz. Tuzli sabzavotlar sevuvchilar uchun yoqimsiz ramz bo'lib, ikkinchi yarmining javobsiz tuyg'usini yoki tushunmovchiligini anglatadi. Bundan tashqari, bunday tush haqorat va haqorat kelishini anglatadi. Tushda tuzlangan bodringdan idishlarni pishirish sizning oshpazlik muvaffaqiyatingiz qadrlanadi.